Shoshilinch Yulduz Usmonova haqida yomon xabar. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, yangiliklarimiz kengroq tarqalishi uchun video ostiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Internet foydalanuvchilarining fikricha mashhur muhabbat qo'shig'i musiqasi xonanda Renat Sobirovning qo'shig'idan ko'chirilgan. Yulduz Usmonova plagiatda ayblanmoqda. Internet foydalanuvchilarining fikricha primadonnaning muhabbat qo'shig'ining musiqasi xonanda Renat Sobirovning Ana Krasivaya deb nomlangan qo'shig'idan ko'chirilgan. Ammo ushbu vaziyatga xalq artistining o'zi hali munosabat bildirmadi. Eslatib o'tamiz, joriy yilning oktyabr oyining oxirida shoir Yo'lchi Ro'ziyevning Xasta bo'lma she'rini qo'shiq qilib aytgani sabab mualliflik huquqini buzgani uchun Yulduz Usmonovadan sud tomonidan 185 million so'm tovon puli Xasta bo'lma she'rining muallifiga undirib berilgan edi.